Endi o'yin oxiri juda alamli bo'ldi. G'alabaga juda yaqin edik. Afsuski vaziyatlarni ham golga aylantira olmadik. 11 metrlik jarima to'pini ham noaniq bajardik. Albatta bu alamli, chunki bugungi yo'qotilgan 2 ochko bizga juda ham zarur edi. Birinchi o'zi oxirgi 3ta o'yinda biz birinchi bo'limni juda sus harakat qilyapmiz. Buni ustiga ustak o'sha Gemka bilan o'yinda ham kecha Qizilqumda ham bugun ham juda sus boshladik, lekin ikkinchi bo'limda o'yinda ham vaziyatlarni ham o'zgartirishga harakat qildik. Buni amalda yaxshi bajardik-ku, lekin g'alabaga erisha olmadik. Raqib jamoasi albatta bugun ko'proq himoyalandi, qarshi hujumlar bilan harakat qilib bizda g'alaba uchun bugun juda ham ko'p vaziyatlar ko'p edi, vaziyatlar yarata oldik, lekin amalga oshira olmadik. Raqiblarni tushunsak bo'ladi, chunki ko'p raqiblar biz bilan o'sha bizni ochko yo'qotishimiz uchun o'ynayapti, bu tushunarli albatta, chunki mavsum oxirlab olyapti, znachit har bir o'yinga jiddiy tayyorgarlik ko'ryapti. Hali hammasi o'z qo'limizda, o'ylaymanki biz oxirigacha kurashamiz va maqsadimizga erishamiz. O'sha ikkinchi taymdagi o'yinni birinchi taymda amalga oshirsa bo'lmasmidi? Qachongacha biz endi nasabni o'yinni yurak hovuchlab ko'ramiz? Bu futbol o'zi shunaqa. Kimdir osonlikcha chempionlikda hech kim berib qo'ymaydi-ku. O'sha uchun qayerdadir yurak kasal bo'ladi, qayerdadir asabiylashasiz. Lekin oxirigacha kurashish kerak. Bizda imkoniyat yaxshi va buni qo'ldan chiqarmasligimiz kerak. Ro'zifor aka, bugun ikkita legionerizni xizmatidan foydalanmadingiz. Bu ularga bo'lgan qandaydir o'z taktikangizga mos kelmayaptimi yoki boshqa rejalar bormi? Boshqa rejalarimiz, bular bilasizlar, ikkalasi ham ko'proq qarshi hujumlarga yaxshi harakat qilish mumkin. Lekin bizga qarshi jamoalar umuman qarshi hujumda o'sha bo'sh zonalar bermaydi. O'sha uchun bu taktik hisobga olib, ko'proq o'sha qanotlardan majbur bo'layapmiz uzun paslar o'ynashimizga. Chunki jamoani ko'ryapsizlar, ko'p jamoalar bizga ko'proq himoyadan qarab o'ynayapti. O'sha uchun bo'sh zonalar kam, o'sha uchun bugungi taktikaga mos o'yinchilarni tushirishga harakat qildik. Husayn Norchayevni almashtirilishi majburiy bo'ldimi? Jarohat olgan majburiy bo'ldi. O'sha yelkasidan hozir vrachlarning aytishi bo'yicha hammasi joyida, faqat qattiqroq latibdi. O'ylaymanki, keyingi o'yingacha tayyor bo'ladi. 20-oktyabr kuni mana Buxoroda final o'yini kutib turibdi. 30-oktyabr kuni Buxoroda final o'yini kutyapti. O'yin haqida. Albatta biz bugundan o'yinga tayyorgarlikni boshladik. O'ylaymanki, bu kubokda ham bekorgacha finalga yo'l olganimiz yo'q. Unda ham maqsadimiz bor, kubokda yana qo'lga kiritish. O'sha uchun bu o'yinga o'ylaymanki, yigitlarni o'sha tiklanishini vaqtida olib boramiz, keyingi o'yinga tayyor bo'ladi. Chunki shu 11 metrlik markadan boshqa tepganda gol bo'lmasmidi? Albatta buni bizda o'zi Husayn Norchayev ko'proq amalga oshiradi, ishonchli amalga oshiradi. Marko endi tajribali o'yinchi sifatida bugungi o'sha oxirgi og'ir vaziyatda o'ziga oluvdi, lekin buni amalda isbotlanmadi. Albatta bu faqat Markoni ayb emas, butun jamoani qaysidir o'sha himoyada pand bergani yoki hujumda samarali yakunlashmaganimiz bugungi o'yinga o'sha natijaga ta'sir qildi. Nimagadir shu hali hisob tenglashgandan keyin bosh hakam ikkilanib qoldi, hali o'yinni markazdan boshlashga. Bilmadim, ba'zi bir vaziyatda o'sha siz ham ajablandingiz bundan. O'sha vardakilar bilan ular o'zaro gaplashadi, bilmadim, lekin menga qarang'i nima haqida gapirdi. Nasafni finaldagi raqibi ham xuddi boshqa raqiblarga o'xshab Nasaf uchun qarshi hujumda o'ynaydigan nimami jamoa fikringiz qanday? Navbahor jamoasi bilasizlar juda katta tajribaga ega o'yinchilar juda ham ko'p. Bu yilgi o'yini har yilgiga nisbatan ancha o'zgargan. Buni eng tartibli o'ynaydigan jamoalardan qarshi hujumda ham albatta pozitsion hujumlarda ham yaxshi harakat qiladi. Men o'ylaymanki, ikki jamoa ham munosiblar finalda o'ynaydi. Demak, ochiq futbol bo'ladi finalda. Yana bilmadim jamoalarning holatiga ham bu qanchalik o'rganiladi, o'shanga qarab menimcha o'sha futbol bo'ladi. Menimcha asosiy final o'yinlarida faqat natija e'tiborga olinadi.